Hozir bitta narsa ko'rsataman. Qarang. Gap yo'q. Bu hadis. Hadis, To'g'rimi? Har bitta hadisni ekranda o'qishing mumkin. Inshaalloh. Qani? Qarang. Har bitta hadisi shunaqa qilib qo'yilgan ekan. Har xil tilda. 1200 ta hadis bor. 1200 ta. Boplashibdi. Bunaqa texnologiyani ko'rganmisiz? Eng oxirgi zamonaviy texnologiyada shunaqa muzey ham qilishibdi. Shu darajada katta joy. Mashaalloh, mana. Mana ko'rinish. Qani? Qo'lingizni tekkizmaysiz. Ha. Ha, qo'l tekkizmasda. Tekkizmasdan, man tekkizib. Maşallah. Voy, katta joy ekan-ku, tugamayapti-ku. Mana shu yerga o'tirib o'qisak bo'ladi.